Ulug'bek Qodirov, Sherzod Bin va albatta Shahriyor reperning ofisiga xush kelibsizlar. Rossiya ittifoqida hech qachon hech qanaqa bombalar bo'lmagan, hammasi zo'r bo'lgan. Radio 21 ni eslatib o'tmoqchiman, rahmatli. O'zbek repining asoschilaridan biri aynan Shahriyor va Shohrux. Boringizga shukr, rahmat. Biz prinsipiali Toshkent propiskasiga o'tmaganmiz. Shohrux siyosatga ketib qolgan. Shahriyor Amerikaga. O'zi hozirda o'zbek repi qanaqa ahvolda? O'shaning uchun men bugun o'zim Toshkentga keldim. Vatandoshlarimiz, agarda sizdan ish so'rab kelishsa, bu narsa qanchalik real? Qanaqadir yordam bo'lsa, bizning eshigimiz hamisha ochiq. Har yili millionlab o'zbekistonliklar Green Card lotereyasida ishtirok etishadi va shu lotereyani g'olibi bo'lgandan keyin shu yerga, Amerika Qo'shma Shtatlariga ko'chib kelib, o'z Amerika orzularini qidirib, unga yetishga harakat qilishadi. Vatandoshlarimizning ichida ko'plab san'atkorlar ham shu yerga, Amerika Qo'shma Shtatlariga ko'chib kelishmoqda. Ulug'bek Qodirov, Sherzod Bin va albatta o'zbek repini asoschilaridan biri Shahriyor. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Mr. Otabek TV kanaliga va Illinois shtatini Chicago shahrida joylashgan Shahriyor reperning ofisiga xush kelibsizlar. Hozirda biz Shahriyor bilan uning ijodi haqida va Amerika Qo'shma Shtatlarida u olib borayotgan bizneslari haqida suhbatlashamiz. Demak, ushbu videoni oxirigacha tomosha qilamiz, lekin like'ni hozirdan qo'yib qo'yishni unutmaymiz. Ketdik. Ассаламу алейкум, мистер Атабек. Ва алейкум ассалам. Как ваше самочувствие? Я очень рад тебя видеть. Внезапно? Да. Приятно. Как налоговая. Внезапно. А приятно, как друг. Вы законопослушные гражданины. Как твои дела? Хорошо, слава богу, рад вас видеть. Слушай, шикарный офис. Ну да, добро пожаловать, кстати, нашу небольшую контору. Судя по тому, как здесь фотография траковой машины, явно занимаетесь вы не кондитерскими изделиями. Явно. Ну, пройдем. Это, я так понимаю, твой кабинет? Да, проходите. Рад вас видеть. Спасибо. Мархамат, хурматли достар. Немного беспорядочно. Творческий беспорядок, ничего, нормально. Проходите. Mana Shahriyorning ofisiga ham va shaxsiy kabinetiga ham kirib bordik. Mana sezilib turibdi, bu yerda faqatgina tadbirkor biznesmen, balkim ijodkor odam ishlayotgandan shubha. Demak, suhbatimizni boshlaymiz. Shahriyor, mana biz hozir sizning ofisingizda Illinois shtati Chicago shahridamiz, lekin bu yerga men Nyu-Yorkdan uchib keldim. Xabaringiz bor. Aynan Nyu-Yorkda 1970-yillarning boshida Bronx degan bir qo'rqinchli rayon bor. Aynan o'sha yerda rep tug'ilgan edi. Ya'ni repni ona yurti o'sha joy. Shunaqa. Jamaykadan kelgan qora afroamerikaliklar, demak, mana shu yo'nalishni Bronxda rivojlantirishgan va keyinchalik bu yo'nalish butun dunyoda nihoyatda mashhur bo'lib ketgan edi. Xabaringiz bor, bu yo'nalishni asoschisi Cool Girl bo'ladi va keyinchalik rep bo'yicha rep yo'nalishida yulduzlar nihoyatda ko'p bo'lgan. 50 Cent, Wiz Khalifa, Dr. Dre, Eminem va albatta Ice Cube. Endi agarda biz Amerika repini asoschisi haqida gapiradigan bo'lsak, ya'ni mana shu New School Funk'ni yaratgan odam Cool Girl to'g'risida gapiradigan bo'lsak, Sovet Ittifoqida umuman rep taqlanganida. Nima uchun? Chunki rep orqali Amerikada ijodkorlar davlatdagi, jamiyatdagi muammolarni yoritib berishardi va irqchilik bilan bog'liq bo'lgan muammolarini. Bilasiz, Sovet Ittifoqida hech qachon hech qanaqa muammolar bo'lmagan, hammasi zo'r bo'lgan. Shuning uchun rep ham zabretda bo'lgan. O'zbekiston mustaqilligiga erishgach va qo'shni respublikalar mustaqilligiga erishgach, bizda va u yerlarda ham rep paydo bo'lishni boshladi. Xususan qo'shni Tojikiston respublikasida Mr. Master Ismoil paydo bo'ldi. Ajoyib bir ijodkor, men uni intervyu olganman. Juda ham, juda ham. Sizga salom aytdilar. Ha, salomat bo'lsinlar. O'zbekistonda esa o'zbek repini asoschilaridan biri aynan Shahriyor va Shohrux. Boringizga shukr, rahmat. Shahriyor, mana qanday qilib? Mana shu fikr
sizni hayoliga kelgan va qachon siz boshlagansiz aynan o'zbek repini rivojlantirishdi? Avvalambor assalomu alaykum deyman sizga, Mr. Otabek aka. Chunki Mr. bu juda ham sizga yarashadigan qo'shimcha haqiqatdan ham. Va assalomu alaykum deyman mehr daryo bo'lgan azizlarimga, sizni kuzatuvchilaringizga, nafaqat kuzatuvchilarga, umuman olganda va bag'ri keng mehr daryo bo'lgan azizlarga assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Rahmat. Sizlarni ko'rganimdan juda ham baxtiyorman. Aynan musofir chilikda, musofirchilikda bu juda ham sezinarli. O'shaning uchun men juda ham sizlarni xursandman ko'rganimdan. Repga to'xtaladigan bo'lsak, men o'zimni o'sha O'zbekistonni ozgincha shunaqa bir qo'shimcha, men o'zimni o'sha O'zbekistonda rep nima deydi, asoschisi deb o'zimni nom ola olmayman, chunki mandan oldin bir juda ham bir guruh bor edi. Al-Vakil guruhi shekilli, ular ham shu 90-chi yillarda shu boshida juda ham nima deydi, mana shu nima deydi, anaqa e'tiborga sazovor bo'lishgan, juda ham o'sha hattoki shu O'zbekistonda ijod qila turib MTV larga ham o'sha Rossiyani, o'sha Yevropani plashatkalarida, maydonlarida juda ham nima deydi, taniqli nom orttirishgan. Shuning uchun ham mandan oldin, bizadan oldin shu Al-Vakil guruhi bo'lardi. Yana Al-Vakil guruhi qayerdaligini yaxshi bilasiz va ular nima qilganini. Shuning uchun ular to'g'risida aytib o'ldim, lekin o'z vaqtida mana ularni qo'shiqlarini eshitardim. Aytsa bombosh qo'shiqlar menimcha hamma eshitib o'tadi. Men hozir aynan faqat shu ularni nima deydi, творческий tomonlarini aytib o'tmoqchiman. U yo'q qolgani men uchun bu qorong'i nima deydi, shuning uchun, lekin aynan shu творчествоligi ularni. Ular keyin yana kimlar bo'lgan o'sha? Ulardan keyin bilasizmi, masalan shu katta sahnaga chiqqan nomlarni agar hozir eslasak, albatta Radio 21 ni eslatib o'tmoqchiman. Rahmatli Radio 21. Men u rostini aytsam, u insonni o'zimdan ham ko'proq ijodkor, u juda ham serqira ijodkor deb bilardim. Afsuski joylar jantib. Yana kimlar? Demak, o'sha o'zbek repini asoschilari deb. Ну, endi albatta shular qatorida meni nima deydi, safdoshim desam ham bo'ladi. Shohruh albatta. Qachon shu g'oya sizga kelgan? Necha yoshingizda? Bilasizmi, men o'zi repga man super degan Samarqandning keling shu tezda bir esla anaqa nima deydi, ifodalab bermoqchiman. Men o'zi Samarqandni bir super degan joyda tug'ilganman. Super degan rayon. Shunaqa nom. Rasman shunaqa super degan. Rasman shunaqa nomga ega. Samarqandmi yoki Nyu-Yorkmi? Nyu-York. Bor. Hozir ishonmasanglar, pasportimni ham ko'raman. Propiska bo'lgan joyda super deb yozilgan. Propiskaga ham to'xtaladigan bo'lsak, biz prinsipialni Toshkent propiskasiga o'tmaganmiz. Tusam, yo albatta hazil. Lekin hazil emaski, super degan joyda tug'ilganman. O'sha superda shunaqa bir rayon, internatsionalni rayon bo'lgan. Do'stlarim juda ham boshqa nima deydi, millatga ega, boshqa millatga mansub bo'lishgan, juda ham internatsionalni rayon bo'lgan. Uni ichidagi yevrey do'stlarimiz ham, arman do'stlarimiz ham, Ozarbayjon, tatar, urus, hammamiz ishqilib shunaqa bir vaqtda bir Detsel degan bir qo'shiqchi, Kirill Talmatskiy, rahmatli, u ham shundan boshlangan. Mani bir do'stim Ilviz, bir do'stim bor edi, tatar bola. Uni qo'liga bir qanaqadir kaseta tushib qolgan. Biz kichkina, biz 6-7 yoshli kichkina bolachamiz. Bizga o'sha kasetani olib kelganda, o'sha Detselni eshitib qolganimda, o'sha repga qanaqadir nima deydi, mana shu
muhabbat uyg'ongan desa ham mubolag'a bo'lmaydi. Keyin shu qatorida har doim o'sha musiqaga nima deydi muhabbat uyg'ongandan keyin faqatgina o'sha replarni eshitib orada shunaqa bo'lib qoldiki, keyin Peterga ko'chib o'tdik. Oilamiz bilan Peterda bir necha yil istiqomat qildik. Peterda o'qirdim maktabda. Undan ko'p keyingi uje holat mana shu Peterda uni bo'sib yurgan paytlarim bir Sergey degan bir o'rtog'im bo'lardi. Qaysi ma'nodaki maktabdan keyin onamga va supermarketga yordamlashishga borardim. Men ham ishlardim. Endi oyim bilan birga oyimlar shu supermarketda sotuvchi bo'lardilar. O'zlarining adellari bo'lardi, shu nima deydi, avashnoy, fruktovoy adel bo'lardi. Aman grushik bo'lib yordamlashardim oyimga. Bu 11 yosh, 11, 12 yoshlik. 11, 12 yosh. 10, 10, 11, 12 yosh. Yana qaysi Rossiyada? Endi xudoga shukr deyman. Buni faxr bilan aytish kerak, chunki har qanday buyuk, mashhur va dunyoga taniqli bo'lgan ijodkorlar aynan shu narsadan boshlashgan va natijada ular mashhur bo'lgan paytda shu narsaning qadrini bilishgan. Juda katta plus. Bizga yoshlarimizga juda katta motivatsiya beryapsiz. Hayotni o'zini umuman olganda juda ham qadrlash kerak deb bilaman. Chunki bu juda ham go'zal narsa. Juda ham hayotni o'zi juda ham go'zal umuman olganda. Hayotdan shukr qilib yashash kerak, zavqlanish kerak. To'g'ri. Har birimizni o'zimizga yarasha qiyinchiligimiz bor, o'zimizga yarasha fe'lu atvorimiz bor, o'zimizga yarasha har birimiz umuman olganda juda ham individual ravishda shunaqa bir dunyoga kelganmiz. Umumiy jihatdan agar qarasak, lekin o'sha hayotdan zavqlanish kerak. Men shunaqa bir holatda bo'lib qoldiki, men bu hayot darsi bu. Bu dars bu kunlar ortda qoldi. Oldinda faqat yaxshi kunlar. U kunlar ham yaxshi bo'lgan. Bu dars. Yaxshi kunlar haqida sizga hali alohida savolim bo'ladi. Siz hali biznes plan bo'yicha shuning uchun videoni oxirigacha tomosha qilasiz degan umiddaman. Demak, javobingizni rezyume qiladigan bo'lsak, eng birinchi qiziqish 6-7 yoshingizda bo'lgan. Shunaqa. Detsov ijodiga qiziqqansiz va Peterda ishlayotgan paytingizda shunaqa Sergey degan o'rtog'ingiz. Sergey, u ham grushik bo'lardi. Grushiklarni bir podsobkasi bo'lardi u payt. Supermarketda endi ham bir nechtadir grushiklar bo'lsa, o'sha podvalni ichida ham o'tirardi. Moshin kelganda o'sha moshin signal bo'lardi, o'sha podval ichidan chiqib, o'sha narsalarni supermarketga o'sha moshinadan ortib kirgizishimiz kerak. Xullas o'sha podvalda har doim o'sha Sega daftarida yozib o'tirardi, nimadir o'tirib, men endi unga qarab nima qilasan san desa, shunaqa rap degan narsa bor, men tekst yozmayman, satrlar yozmayman dedim, men o'sha payt qanaqa bo'lar ekan u, qani nima yemana deb u ham o'qib, o'shandan keyin undan batar haqiqatdan ham o'sha muhabbat undan ham chuqur nima deydi uyg'ongandan keyin Peterdan keyin kelganimda Samarqandga yana qaytib kelib o'sha yerda o'zim ijodimni boshladim. Samarqandda yaxshi ham shunaqa bir atmosfera bo'lardiki yoshlar aynan yoshlar juda ham mana shu nima deydi musiqaga umuman ijodkorlikka juda ham moyil yoshlar edi. Aynan Samarqandda shunaqa bir joyga tushib qolganimdan xursandman. Shunaqa bir davraga keyin bilganimdan keyin Samarqandda yoshlar markaz bo'lardi. Yoshlarni qo'llab-quvvatlash asosida o'sha yoshlar markazida Lyubimits publiki degan bir nominatsiya kружок bo'lardi. Kружок ham emas, endi shunaqa bir fabrika zvezd bo'lardi Rossiyada. Xuddi o'shanaqa narsa analogi shu Lyubimits publiki bo'lardi. O'shani xudojistining rukovoditeli Aziz Niyazov, hozirgacha ham esimda bu inson juda ham agar mabodo ko'rib qolsa fursatdan foydalanib men shunaqa bir minnatdorchilik bildirmoqchiman, chunki hayotimda katta rol o'ynadi bu inson. Xullas o'shatda shunaqa
кружокларда қатнашып, концертле берардик Самарқанда. Мактаб тугагандан кейин Таронага. Tarona Records. Tarona Records бир шунақа бир танлов эълон қилган эди. Tarona Records танловлардан ҳам ўтиб кастинглада. Хуллас, шу даражага етдик. Энди мана сиз Албакил айтып ўтдингиз, ўзбек рэп навозчилардан бири. Улар мана биласиз, улар тақдирми билан туйганни, афсуски, чунки ижодкор нуқтаи назардан улар менга ҳам жуда ҳам ёқшарди. Улар йўқ. Радиус афсуски раҳматли бўлиб кетган. Шахрух сиёсатга кетиб қолган. Шахриёр Америкага. Ўзи ҳозирда ўзбек рэпи қанақа аҳволда ва ўзбек рэперлардан ҳозирда кимларни эшитасиз? Извините, что я... Давайте, чтобы немного было все раскрепощено. Рэп, поверьте мне, узбекский рэп в надежных руках. Это... Я спрошу, да, он, поверьте мне, он в надежных руках. Чьи? Это в наших. В наших руках, я имею в виду, не о себе, я не только я говорю о себе, и опять же я говорю о тех же моих коллег, таких как Шахрух, естественно. Он в политике, ему сейчас не до рэпа. Ну, где бы он ни был, самое главное, чтобы он был жив-здоров. Ну, и я так думаю, что в творчестве, человек творчества, он все равно, музыка будет всегда с ним. Я попрошу все-таки ответить на вопрос. Да. В какой ситуации сейчас узбекский рэп? И каких молодых исполнителей узбекских ты сейчас слушаешь? К сожалению, у меня не так уж очень, это к сожалению, у меня не так уж много времени для мониторинга и слежения хип-хоп индустрии в нашей стране, да. Я уверен, что есть. Но я натыкался и на молодых, на начинающих артистов. На артистов натыкался и был приятно удивлен. Я был приятно удивлен, потому что есть хорошие, талантливые, я бы сказал бы даже ребята это на уровне, которые да, делают. Да, и еще больше получаю мотивацию, это, конечно, все супер. Лекин Барбар Анаклик Кертидиган Басвит. Анаклик Бусамант. Узбек рэперлерден. Hozirgi yoshlarimizdan siz aytib o'tdingiz, ularni demak ijodisiga yoqadi va o'zbek repi yaxshi qo'llarda. Juda ham zo'r, men bu narsani eshitib juda ham xursandman, chunki ularni kritika qilish umuman niyatim yo'q, chunki men umuman bu yo'nalishdan uzoqman va kritika qilishga umuman haqqim ham yo'q. Lekin hozirgi o'zbek reperlardan kimni tinglaysiz va o'zbek repi kimni qo'lida? Yo, kritika qilishingiz umuman olganda har birimiz haqimiz bor. Faqat kritika qilish oldin obyektivni kritika bo'lsa o'shanda. Nazar tushunish kerak. Da, o'shu. Mal. Yaqinda ko'rdingiz-ku, hali kalta naskilar bo'yicha qanaqa. Albatta. Kritika bo'ldi. Albatta. Bu ekspertlar chiqdi. Shuning uchun men o'shilarga o'xshab qo'yganman. Ishonchim bor bugun. O'zi naskiga kelib keldi. Albatta, biz albatta quloq solamiz. Albatta, bu juda ham obyektiv. Nima deydi? Qomatligi uchun. Savolga javob. Qaysi o'zbek reperlari? Agar siz menga ozgina yordamlashsangiz, men xursand bo'lardim. Masalan, siz o'zi. Masalan, Massa. Massa, bu Massa yaxshi, juda ham tirishqoq, juda ham o'zini yo'nalishiga ega, yosh ijodkor. Aynan o'sha bola haqida gapirmoqchiman. Molodets. Massa bizga bu efir uchun pul to'lamagan. Shundoqini xayolim kelib qoldi bu fikr. Ana. Dalera Metis. Lekin imeyte в виду. Да. За кого держаться, вот. Кенгиса, Dalera Metis. Dalera Metis. Uyam yaxshi bola, uyam juda ham serqira. Yaxshi ijodkor. Uyam anchadan beri nima deydi, ijod qilib kelyapti uyam. Tushunarli. Demak, javobingizga qaraganda o'zbek repi yaxshi qo'llarda va kelajagi xudo xolisa bor. Albatta. Undan tashqari men hozir sezib turibman, hali juda ham ko'p yosh ijodkorlar chiqadi hali. Shahriyor, mendan yaxshi xabaringiz bor. Hozirda dunyoda eng mashhur reper bu Eminem. Aynan
hostel stil bo'yicha, mana shu stilning asoschisi bu Tupac hamda The Game'lar bo'lgan. Ayting-chi, qaysi reperlar dunyo miqyosida siz ularga muxlislik qilasiz va qaysi hozirda hayot bo'lgan reper bilan orzuingiz bor duetda qo'shiq ijro etish? O'zi mana bu orzu degan bir terminga har doim men nima deydi shu ruslarda rus tilida aytganda osторожность har doim ehtiyotkorlik bilan yondoshaman chunki orzu qilishdan qo'rqaman. Orzu qilishdan chunki ayrim bir orzular ushalmasdan qolsa orzuligicha qolib ketadi. Albatta orzuim bor, bu orzular lekin bunaqa masshtabda emas. Demoqchimanki, orzu emas, lekin bir qanaqadir bir cel, maqsad sifatida aytib o'tishim mumkin. Albatta, maqsad sifatida eng birinchi maqsadlardan birinchisi bo'lardiki, hozir DMX bilan agar masalan qilsa, men o'sha kichkinaligimdan shunaqa bir nima deydi, shunaqa bir xohish bo'lgan edi mana shu inson bilan agar iloji bo'lsa birinchilar qatorida shu inson bilan kollaboratsiya qilardim shu kollab bo'lsa keyingi albatta же доктор Dre u inson bilan nafaqat artist sifatida balki prodyuser sifatida ishlash juda ham nima deydi xohish bor Albatta Jay-Z, yana kimlarni? Dunyoning eng boy reperi Jay-Z. Ключевое слово. Eng boy. Да. Tushunaldim. Shunaqa rep yo'nalishli qo'shiq bormi dunyo miqyosida? Siz har safar shu qo'shiqni eshitayotgan paytingizda afsuslanasiz, siz bu qo'shiqni ijro etmaganingizdan. Ya. Albatta. Lose yourself, masalan. O'sha yana Eminemni. Yana bu bular qatorida juda ham ko'p qozi va aytib o'tsam uchtasini aytib o'ting. California Love. Lost Yourself. Ikkinchisi California Love. Uchinchisi Tupac'ni Changes degan bir qo'shig'i bor o'shani. Menimcha hali Tupac ancha ijod qilsa bo'lardi. O'sha men aytsam yaxshiroq bo'lardi. Rekord Guinness kitobiga o'z vaqtida Eminem kirgan, chunki dunyodagi eng tez aytadigan reper sifatida. U 30 sekundning ichida 229 ta so'zni aytib o'tgan edi o'z repi orqali. Siz qachondir harakat ko'rganmisiz? Unda vaqtga qarab nechta so'zni siz 1 minutda, yarim minutda ayta olishingiz. Ishonasizmi? Yo'q, men bunaqa harakat hech qanaqadir tajribalar o'tkazmaganman. Shu qatorida aytib o'tmoqchimanki, chunki Eminem u boshidan mana shu fast flow'ga, texnikaga o'zi urg'u bergan. Ya'ni uni yo'nalishi mana shu fast flow'dan iborat bo'lgan freestyle chunki rapni o'zida ham juda ham ko'p janr o'sha rapni ichida o'ziga yarasha rap janrlari ham mujassam masalan o'sha rapni oldi aytvomanku fast flow undan tashqari hard core rap bor jazz rap bor Америка, британский. Да, британский бой. Ушанычун, булар именно манашу направление, да манашу юналиште, идет калышке, улар, и уже ушанарса, да, наработаны улар, улар, да, машину уже улана фишкасы, улана, шу, надеда, изюминкасы боп калып. Shu narsani harakat ko'rmagan shunda qarashga. Yo, mana chunki yo'nalishim umuman boshqacha. Yo'nalish bo'yicha savolim bor edi. Mana repni yo'nalishlari yetarlicha. Siz buni aytib o'tdingiz, bu Britaniya repi, bu gangster repi, bu Latin Amerika repi, Southside rap bor. Southside, West Coast bor, da. Sizda qaysi yo'nalish? Menga ko'proq rostini aytsam,
etsam, menga West Coast rapper ko'proq yoqadi, chunki u yoqda bu ko'proq melodichnost, jazz, funk va blues qo'shimchalari mujassam. Да, уз умуман олганда рэп уз эскитдан, уже джаздан келган. Ва хам умуман любой умуман олганда барча мусиқа операдан ташқари, естественно. Хамаси джаздан таққосланиб, кейин ошо нарсани. Ёдам опера кетиб турат, ёдам. Уям зор контраст, уям жуда хам зор контраст, да, масалан академичность билан урбанны қошимча қилса қанақдир зор смес бўлади. Ўшанинг учун бу қизиқ. Эслатиб ўтаман, айнан джаз ва блюз улар ҳам Нью-Йоркда ўтган асрнинг 20-30 йилларида Гарлемда пайдо бўлган йўналишлар. Қара, Нью-Йорк қанақа бой айнан ижодкорлик ва мусиқа нуқтаи назаридан. Энди охирги бу рубрикада берилган сизга саволим, бундан олдин айтиб ўтдингиз, дунёдаги энг бой рэпер бу албатта Jay-Z. Сиз ўзбек рэпини асосчиларидан бири ва рэпни айнан ўзбек рэпини ёрқин юзларидан бири ва ҳозирда ўз бизнесингизни ҳам шу ерда Америка Қўшма Штатларида очгансиз. Манимча бу кетишда Худо холаса Jay-Z'дан аниқ бой бўлиб кетасиз. Чунки биринчидан мана шу компания тўғрисида бир оғиз менга айтиб беринг. Биз билдик, бу компания трак бизнеси билан боғлиқ, лекин сал чуқурроқ агарда илож бўлса. Birinchidan shunaqa bir aytmoqchi edimki, birinchi navbatda mani boyligim albatta bu mani xalqim, bu mani yaqinlarim, bu shu qatorida siz ham. Bu haqiqatdan ham shunaqa. Bundan katta boylik yo'q deb bilaman. Lekin да, biroq agar hozir aynan shu nima deydi raqamlarga agar to'xtaladigan bo'lsak, raqamlarga to'xtaladigan bo'lsak, ha, shu el qatori shu harakat qilamiz. Chunki men har doim shunaqa bir insonman, izlanuvchan insonman. Men har doim izlanishga talpinaman, izlanishdan qo'rqmayman. Shu qatorda ham mana shu bir kichkina kompaniyamizni ochib qo'ydik. Nafaqat men, menga shu katta akalarim ham yordam beradi. Uchta katta mening ustimda yana bir uchta shu akalarim bor. O'shalar bilan birgalikda shu ularni nima deydi? Ихними советами, албатта, мен бор узур. Афу эткайсилар. Баъзилар ҳали Америкага бормасан туриб ҳам баъзи бир ижодкорлар умуман ўзбек тилида гапирашмайди. Шунинг учун ўзбек тили идеалми? Раҳмат, раҳмат. Та, ҳаракат қиламиз, ҳаракат қиламиз. Ишга тўхталадиган бўлсак, ўша мен шу катта акаларим маслаҳатлари билан мен шу бир кичкина ишни бошлаб қўйдик. Худога шукр. Ko'rib turganingizdek yaxshi o'xshayapti, ko'rsatmasam. Biz Amerikada, demak, istiqomat qilayotgan vatandoshlarimiz, agarda sizdan ish so'rab kelishsa, bu narsa qanchalik real va agarda ha bo'lsa, qaysi telefon orqali, qaysi veb-sayt yoki elektron pochta orqali sizga murojaat qilishga bo'ladi? 100% aytib o'tishim mumkinki, barcha yurtdoshlarimizga yoki nafaqat yurtdoshlarimizga umuman qanaqadir bir shu tracking company, shu tracking bo'yicha agar qanaqadir yordam bo'lsa, bizani eshigimiz hamisha ochiq. Biz Chicago, Illinois'da 13-15 fursatdan foydalanib Butterfield Road, Downers Grove da joylashganmiz. Qanaqadir savollar bo'lsa, hamisha biz eshigimiz ochiq, hamisha biz yordam berishga tayyormiz. Shu agar ruxsat bersangiz, mana shu videoni tagida men ushbu kompaniyani telefonlari, adreslari va elektron pochtasini qoldirsam. Albatta, albatta. Va hurmatli Amerikada istiqomat qilayotgan vatandoshlarimiz, agarda aynan trak sohasida siz ish izlayotgan bo'lsangiz va har xil qiyinchilik vaziyatlariga tushib qolgan bo'lsangiz, shu masalada albatta shu nomer orqali siz murojaat qilishingiz mumkin va Shahriyor hamisha o'z vatandoshlariga albatta yordam berishga tayyor. 24 soat to 7 kun tayyormiz. Rahmat, men adashmasam, restoranni ochgansiz, aynan o'zbek milliy taomlari. Shunaqa, men kichkinaligimdan orzu qilardim, shu
خدا خالصه نصب بسه اگر ایشلر یخش باب کتب شنه خبر اگر خلی ایشلر یخش باب کت کنه یا که هم لیکن دمیگ اوژه یخش باب کتن لیکن وانه آدم ذاتن خرینده بر طرفتن جده خم نفس نفسنه تیمی دیگم بر ذات ده منش رو بر جان ذات لیکن شد شد شون دیم من از اتوان من که خل ایشلرم یخش باب کت کن یا دت قوی گرن جای بار قرین قن شون چلی یا یا کم ترمه نس بوسه دماغ چمزه خلا یخش کنلر آلدن ده یش کدرشتی Есть еще. Совершенству нет предела. Да, конечно. Енді Америка қошмыз жатарыге, көпчелік егенде, American Dream деген нәрсі бар, яғни Америка арзусы. Америка арзусы нема дейін барады, сіз бұйыр, жүдем-жүдем көп іштейсіз, ва нәтижеде өз мақсатызге албатты, қачандыр ерішасыз. Албатты. Мақсаттар есі, айна арзулар, мәс, айна мақсатлар, жүрі орайды бұттыз, олар қарсағар көп ішім мүмкін, өзгәрішім, біз трик адамыз. Жүдем әкші. Ахырге рубрикамыз, ва шыннан кейін, اگر در رستوران دوست داشتی یخش بولاردی چونکی قزق جودیم من جوداخم نیویورکتا مثلا چون نیو جرسی ده فیلادلفیا ده اوزبک رستورانلار ده بوگم من لیکن حاضرگچه من شو شتات ده یعنی ایلینوی شتات ده اوزبک رستوران ده بومگم من حاضر بولاس جودی بخش آخری روبریکامز بو سوالرگی جودا قسقه و جودا تیز اویلنمگن حالده جواب بیرش کرد حرکت قلما دمیکی بو من بر قدردان دوستم بوگن اولارن اسملار مارسل پروست بوگن Франциялік жазушы, афсус көп кеткендерге жүдем көп болған. Халы ата-анам туылмастан тұрып өтіп кеткендер. Жойлары жан ата. Жойлары жан ата. Сауалар бар сізге. Өздері келомадылар, лекен шу сауалар шақырып сіз арқалы, сіз арқалы, әлбетте. Біріншісі, сіз үшін бақыт бұны ма? Халқ. Мен үшін бақыт бұ халқ. Адам затты өзі, күлгесі, ularni baxtiyorligi shu. Tasavvur qiling, siz xuddi Robinzon Kruzoga sizni orolga olib qo'yishadi, lekin u yerda hamma shart-sharoit bo'ladi, yarim yilga. O'zingiz bilan faqatgina 3 ta kitobni olishga ruxsat berishgan xolos. Qanaqa bu 3 ta kitob bo'ladi? Friedrich Nietzsche так говорил Zarathustra, masalan, uni o'sha bu endi o'zi bir 3 ta kitobdan, конечно, ko'proq bo'lib ketadi. Yo'q, faqat 3 ta. Mayli, o'sha так говорил Zarathustra, а Пётр Рябов lektsiyalarini o'sha keyin albatta Alisher Navoiyni shu Sa'di Iskandariy hikmatlarimdanmi yoki o'sha Hamsa va shu Farhod Shirinmi men qancha o'qisam ham o'sha masalan har doim boshqacha. Keyingi savol, qaysi holatlarda siz yolg'on gapirasiz? Yolg'on deganda juda ham atnasichim o'shaning uchun yolg'on gapirmayman desam yolg'on gapirmayman deb qo'ysam yolg'on bo'ladi значит mana shu holatda mana shunaqa holatda shunaqa bo'ladi noto'g'rimi xulosa shunaqa bo'lib chiqyaptida значит agar man to'g'rimi yo man albatta yolg'on yolg'on endi juda ham относительный narsada bu ho'p o'sha относительный yolg'onni qaysi holatlarda gapirib turasiz qaysi vaziyatlarda ahamiyat bermagan ekanman rostdan tushunarli ili yolg'on gapirsam esimda turmaydi konstitutsiya aytgan yaxshi yolg'onchini yaxshi xotirasida bo'lishi kerak ana ko'rdingizmi unda man yaxshi yolg'onchiman shu yerda bilsa bo'ladi sizni eng yoqtirmagan bittagina so'zingiz не могу qo'limdan kelmaydi chunki hammasi odamni qo'lidan keladi yaxshi uchta sevimli yozuvchilaringiz uchta sevimli yozuvchilarim xo'sh ular juda ham ko'p uchta asosiysi Machiavelli bir xil ekanmiz masalan mashhur italiyalik diplomat va tarixda juda bir qiziqarli rolga ega kimdir buni juda bir yomon odam deydi kimdir yaxshi odam deydi lekin ikkala tomon ham bitta narsaga hamisha ha deyishadi u nihoyatda aqlli odam bo'lgan
tavsiye qilaman. Вот, кем? Alisher Navoiy. Alisher Navoiy, да, xuddi o'shalar, в принципе. Va uchinchisi? Va uchinchisi, men hozir shunchalik ularni nima deydi, hurmat qilib qarshi aytganda ham shu хотя бы в мыслях, что чтобы они не ревновали. Да. Некоторые там, некоторые еще есть, да. Ну ладно, давайте скажем и которые там, ну и Булгаков. Булгаков. Мастер Маргарита Ньозган, да, албатур Асар Ньозган. Это Булгаков, который танышкан, да, Гарри Поттер роль не играет, кен. Он блин, что фахат мастер Маргарита, когда я плачкан, мы с Булгаковым на кассе варкан. Джудахам сюрреалистический. Башка там хпурем. Мистический. Асадан, башка там хпурем. Ха, хар, хар доем ухаганда, башка чам, уны тасрат, башка чам болады. Уны сезыши, переживания, сиям башка чам болады. Сіз ең асаси битті кәмчілігіз? Мән... Фағат, бейджерім мән демей. А? Бейджерім мән кәмчілігім ең демей. Йо, кәмчілігім бар дұр. Ума олгенді ұзым, ұзым, ұзым битті қатты кәмчілік дұрма. Может быть. Лекен... Савалдан чыралі қачып кетті. Йо, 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 мән... Қатты қайтып кесейді савалге. Шу савалге қайтып кегенімді, я? Мән ростанам ұзымды кәмчіліклерім... Олар шу дәрәжеді может быть көп. Lekin bitta asosiysi bor. Bilmadim, uni bilmadim. Hali u darajaga yetmadim. Agar bilsam, lekin o'shani ustida ishlayman albatta. Albatta o'shani ustida ishlayman. Chunki agar u agar shu kamchiligimni to'g'rilasam, men vasha perfect odam bo'lardim. Siz perfeksionistsiz, bilaman. Yo, perfect deganim, a, вообще perfektsiz. A, o'sha da. Вот, да. O'zi shunaqa da. Oxirgi savol. Bugungi ayni shu rubrikada Xabaringiz bor, o'tgan yili Amerikaning 41-chi prezidenti Jorj Bush otasi olamdan o'tdi. 91 yoshda. Da, Jorj Bush starshi. Ha, 5 yil parashutdan sakrardi. Juda bir shunaqa faol inson edi. Aytgancha bizning mustaqilligimizga u ham sababchilardan biri. Biz siz bilan bemalol Amerikada yashayotganimizdan. O'sha odam o'tib ketgan paytda men uni kundaliklarini o'qidim va ajoyib bir chiroyli fikrni o'qib oldim. U shunday yozgan. Men bashoratchi emasman. Lekin umid qilaman. Kelajak avlodlar meni 3 so'zlar bilan eslashlarini. Men adolatli, mulohazali va ishonchli inson bo'lganman deb. Aytingchi, kelajak avlodlar Shahriyorni qaysi 3 so'zlar bilan eslashlarini istaysiz? Nasib bo'lsa, shunaqa bir yaxshi so'zlar bilan eslashsa, albatta xaqgo'ylik bilan, shiddatlik bilan va mehribonchilik bilan eslashsa, juda ham baxtiyor bo'lgan bo'lardi. Katta rahmat va mana shu suhbatning oxirida sizga tilaklarim aynan Eminemni so'zlari bilan birga edi. Eminem o'z vaqtida shunday degan. Agarda siz audiosiga birorta maqsad qo'yib qo'ygan bo'lsangiz va mana shu maqsadga yetayotgan paytingizda juda jiddiy muammolar paydo bo'lgan bo'lsa va siz orqaga burilishga majbur bo'lgan bo'lsangiz, hech qachon shu ishni qilmang va mana shu dumaloqcha bor kichkinagina ko'kmak biz yer sayyoramiz. O'shandan shundoqqina o'tib ketingda o'shani to'g'risida hamisha bo'ling. Ana. Sizga omad. Rahmat sizga. Muvaffaqiyatingiz minimum Eminemga o'xshasin. Raqam nuqtai nazaridan boyligingiz Jay-Z'ga o'xshasin. Rahmat. Kattakon yana bir bor sizlarga kattakon minnatdorchilik bildirmoqchiman. Vaqtingiz ayamay kelganingizga shu suhbat nima deydi? Juda ham qiziqarli va unumli bo'lishiga katta hissa qo'shganingiz uchun sizni ijodiy guruhingizga shu Mr. Otabek kanalini men aynan ko'p kuzatib boraman. Rahmat. Juda ham ko'p narsalarni o'rgansa bo'ladi. Ayrim ko'p bizani mana shu vatandoshlarimiz shu yerda istiqomat qilishadi. Ularga juda ham bu poznavatelni juda ham yaxshi. Shuning uchun mana shu kanalingizga, ijodiy guruhingizga katta ijodiy parvozlarni tilab qolaman. Mana shu umuman olganda hozir bizni ko'rib turgan vatandoshlar, azizlar, yurtdoshlar, umuman olganda yaxshi insonlar sog'-salomat bo'linglar, omon bo'linglar, charchamanglar. Hech qachon yuzingizdan tabassum aramasin, sizlarga hech qachon ko'z tegmasin. Kamni bersin, g'amni bermasin. Muhimi mana shu yaxshilik kunlarda
baxtiyor kunlarda ko'rishish bizaga nasib etsin. Birdamligimiz yo'qolmasin. Mana shu hozir hozirgi paytda juda ham qiyin payt. Buni aytib o'tmasa ham bo'lmaydi. Shu pandemiyalar tezroq ortda qolsa-yu, mana shu yomon kunlar tezroq ortda qolib, yaxshi kunlar tezroq kelishiga aminman. Va albatta shu narsaga nima deydi? Intizorlik bilan bu narsalarni kutaman. Xudo xolasin. Albatta, hammaga. Demak, hozirda restoranga qarab, ya'ni makon deb nomlangan restoranga yo'l olamiz. Makonga yo'l olamiz. Makonga. Hurmatli do'stlar, mana shu video sizlarga yoqayotgan bo'lsa, iltimos bitta layk sizlardan o'rgilib ketsin. Faqat dislayk bilan adashtirmagan holda. Yo'q, unaqasi bo'lishi mumkin. Kanalimizga agar obuna bo'lgan bo'lsangiz, haligacha eslatib o'taman, mana shu videom tagida qizil tugmacha bor. O'zbek tilida obuna bo'lish, rus tilida podpisatsiya, inglizda subscribe deb yozilgan. Shundoqqina bosib qo'ysangiz, oldi qo'ng'iroqcha ham bor. Uni ham bosib qo'ysangiz, tring. Ha, demak har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Shuni ham dirdim, Mr. Otabek TV kanalida hamda Illinois shtatida rapper Shahriyor bilan birgalikda Makon restoranida ko'rishguncha, ko'rishganda, ko'rishguncha, da? Salomat bo'linglar. Rahmat sizga.